Assalomu alaykum. Bahor keldi deguncha juda ko'p yurtdoshlarimizda burun bitishi, aksirish, burun qitishi va burundan suv kelishi bezovta qiladi. Bu allergik tumovning belgilari hisoblanadi. Endi allergik tumov asosan dori-darmonlar bilan davolanadi. Ya'ni allergiyaga qarshi dori preparatlari qabul qilinadi. Undan tashqari uy sharoitida allergik tumovda nima qilish mumkin? Ushbu rolik davomida shu haqida gaplashamiz. Agar maslahat olmoqchi bo'lsangiz yoki operatsiya qildirmoqchi bo'lsangiz, quyida keltirilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, maslahatimga yozilishingiz mumkin. Demak, boshladik. Allergik tumovni uy sharoitida davolashning birinchi prinsipi bu allergenni organizmga tushishini oldini olish. Misol uchun, birinchi eng ko'p ishlatiladigan usul bu burunni chayish, ya'ni tahorat qilib yuvib tashlash. Allergenlar asosan burunga tushadi va allergiya qo'zitadi. Shuning uchun uni yuvib tashlash kerak bo'ladi. Eng ko'p ishlatiladigan dori preparati bu natriy xlorning 0.9% li eritmasi, ya'ni fiziologiyaga rasvor deyiladi yoki buni uyda tayyorlasa ham bo'ladi. Ya'ni 1 stakan qaynagan iliq suvga yarim choy qoshiq tuz solinadi va tuzli suv bilan burun yuviladi. Birinchisi bu uy hayvonlari. Uy hayvonlarida terisida yoki bo'lmasa ularda junida allergenlar bo'ladi. Bulardan xalos bo'lishning yo'li bu uy hayvonlarini uydan yo'qotish kerak. Allergiyasi borlar uyda uy hayvonlarini saqlash kerak emas. Agar buni iloji bo'lmasa, hech bo'lmasa haftasida 2-3 marta shampun bilan ularni yuvish kerak bo'ladi. Agar statistika shuni ko'rsatadi, agar uy hayvonlari shampun bilan 2-3 marta yuvilsa haftasiga, bu allergiyani ancha kamaytiradi. Bir xilda o'ylashi mumkin, uyda hayvon bor, lekin men unga yaqinlashmayman deyish mumkin. Lekin siz yaqinlashmaganingiz bilan ularda tarkibidagi allergenlar sizni albatta uydan topib oladi. Buni esingizdan chiqarmang. Ayrimlarning uyida misol uchun baliq bo'lishi mumkin, baliq allergen emas-ku deyishi mumkin. Lekin baliqni ozuqasida bo'ladigan kanalar, ular kuchli allergen hisoblanadi va bu ham allergiya qo'zg'atish kerak bo'ladi. Xulosa qiladigan bo'lsak, allergiyasi bor odamlar uyda uy hayvonlarini yo'qotish kerak. Ikkinchisi bu uyda bo'ladigan o'rgimchaklar, hasharotlar va tarakanlar. Bularning qismlari va o'zlari kuchli allergen hisoblanadi. Shuning uchun albatta uyda deratizatsiya va dezinfeksiya qilish kerak bo'ladi. Oziq-ovqatlarni ochiq qoldirmaslik kerak bo'ladi va ular yashashi mumkin bo'lgan hamma burchaklarni yopish kerak bo'ladi va albatta har kuni влажный уборка qilish kerak bo'ladi. Uyda bo'ladigan mog'or zamburug'i. Mog'or zamburug'i bilamizki, nam joylarda bo'ladi, vannalarda yoki nam o'tgan uylarda bo'ladi. Mog'or zamburug'ini yo'qotish uchun uyda shamollatish, yorug'lik kelishini ta'minlash va undan tashqari shu xonani namligini kontrol qilish kerak bo'ladi. Agar namlik kamaysa, ko'pincha mog'or zamburug'lari yo'qolib ketadi. Keyingisi uy changi va unda bo'ladigan kanallar. Bular ko'pincha matraslarda, gilamlarda, undan tashqari mягкий игрушкаlarda va divanlarda bo'ladi. Shuning uchun allergiyasi bor bemorlar uyda albatta gilamlarni olib tashlash kerak bo'ladi. Undan tashqari prostinalarni, podushkalarni gipoallergenligiga almashtirish kerak bo'ladi va yotishdan oldin albatta ularni qoqib, влажный уборка qilish kerak bo'ladi. Hozirda mana spetsialniy tozalovchi vositalar, ya'ni plisoslar, filtrli plisoslar ishlab chiqarilgan, ular bilan tozalasa, bularni yo'qolishiga olib keladi va allergenli kamayishiga olib keladi. Keyingi yana allergenlardan biri bu o'simlik changlari hisoblanadi. Bular asosan bahordan yozgacha daraxtlarda yoki yovvoyi o'simliklar yoki boshoqli o'simliklar changlanganda paydo bo'ladi. Bulardan organizmni saqlash kerak bo'ladi. Birinchisi, allergiyasi bor bemorlar ayniqsa bahorda daraxtlar gullagan vaqtda ko'chaga kamroq chiqish kerak bo'ladi. Changlar asosan ertalabdan soat 11 gacha juda ham ko'p bo'ladi. Shuning uchun bu vaqtda daraxtlarning oldida, bog'larda allergiyasi bor bemorlar ko'chaga chiqmagani yaxshi yoki ular bog'larga yaqinlashmagani ma'qulroq. Keyingisi, allergiyasi bor bemorlarda albatta namlangan maskalar taqib yurish
kerak bo'ladi yoki bo'lmasa ko'zni yorug'likdan himoya qiluvchi ochkilar bilan foydalanish kerak bo'ladi. Bu ochkilar yana ko'zni butunlay qoplab turish kerak bo'ladi. Bu ham allergiyadan himoya qilishga yordam beradi. Keyingisi allergiya, ya'ni bahor kuz oylarida allergiyasi bor bemorlar uyda derazalarini yopish kerak bo'ladi. Ayniqsa changlar kechqurun bo'lganda ucha boshlaydi. O'simliklar changlari, shuning uchun kechqurun uxlaganda derazalarni yopib uxlash kerak bo'ladi. Buning uchun xonani shamollatish uchun maxsus filtrlangan konditsionerlardan foydalangan ma'qulroq. Allergiyasi bor bemorlarda, mavsumiy allergiyasi bor bemorlar ko'chadan kelganda albatta kiyimlarini yechib dush qabul qilish kerak bo'ladi. Bunda ko'chadan olib kelgan kiyimlarga, sochlarga yopishib qolgan allergiyadan qutulishga yordam beradi. Keyingisi bu kiyimlaringizni va pastel belyolarni hech qachon ko'chada quritish kerak emas. Bunda pastel belyolarda allergiya, ya'ni o'simliklar, changlar o'tirib qoladi va uni siz uyga olib kelasiz va buni natijasida kuchli allergiya qo'zilishi mumkin. Uyda keyinchalik har kuni vlajniy uborka qilish kerak bo'ladi. Bunda o'simlikning changlarini yo'qotishga ancha yordam beradi bu ham. Biz bilamizki, ko'pchilik oziq-ovqatlar allergiya qo'zg'atuvchi hisoblanadi. Allergiyasi bor bemorlar bu allergiyalarni yemagani ma'qul yoki juda ham ko'p yemagani ma'qul. Misol uchun araxis yoki bo'lmasa sitrus suylar, limon, mandarin, apelsin yoki bo'lmasa mosh, no'xat, pista, bodom, semichka, yong'oq yoki bo'lmasa tuxum mahsulotlari, hayvon mahsulotlarini kamroq iste'mol qilgan ma'qulroq. Chunki bu mahsulotlar allergiyani qo'zishiga olib keladi. Olimlarning isbotlashicha, stress bu allergiyani qo'zg'atuvchi faktorlardan biri hisoblanadi. Shuning uchun stressni kamaytirish kerak. Har doimki fizik zo'riqish yoki stress allergiyani qo'zishiga olib keladi. Shuning uchun stressni kamaytirish kerak. Yodingizdan chiqmasin, allergik tumov bu albatta vrachga ko'rinish kerak bo'lgan kasalliklar ro'yxatiga kiradi. Shuning uchun sizni albatta bu kasallik bezovta qilsa, albatta vrachga murojaat qiling. Doimo sog' salomat bo'ling.